Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu. Yana bir taqdir muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxon. Pedagog Akmal G'aniyev. Huquqshunos advokat Maqsuddin Sirojiddinov. Xalqaro toifadagi psixolog Azizbek Axrorov. Pedagogika fanlari doktori professor Gulnora Ibragimova. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Ozi kelin bo'lib tushganimdan beri qaynona singlim bilan qaynona meni ko'risha olmaydi, faqat baxillik qilib kun ko'rsatishmaydi-da. Necha yil bo'ldi kelin bo'lib tushganingizga? 6 yil bo'ldi. Hozirda 3 nafar farzandim bor, voyaga yetmagan. Xo'p. Qaynisinglim bilan qaynonam ikkovining tili bir xilda. Qaynonam nima desa, qaynisinglim qaynonalik qiladi. Qaynisinglim onasiga nima desa, onasi shuni qilib beradi-da. O'sha boshdan kelin bo'lib tushganimdan beri meni na kelin o'rnida ko'radi, na odam o'rnida ko'radi. O'sha nima edi? Kelin o'rniga xuddi cho'ridek ko'radi ular. Erkak ishini ham manga bajartirishadi, yerni ham ag'dartirishadi. Qaynisinglar, qaynonam bilasizmi, meni nima uchun o'qilyapti, meni tinch qo'ymaydigan narsa sizni universitetga chiqqanimni sababi katta o'g'limiz bor-da. Hop. Katta o'g'limiz bor. O'sha yerda 6 yildan beri vaqt kun yo'q-da. Bolalarimga kun bermaydi, uradi, qiladi. Qaynisinglingiz sizni bolalaringizga kun bermaydi, to'g'rimi? Bermaydi, ha. Bo'lsa-da deyki, haydab yuborishadi, yo'qol deydi, bo'sha qiladi-da. Qaynonam ham o'zi ham shunaqa. Hop. Ke urush bo'laverdi, qaynatam bular tinib qolarmi deb devol qilib berdilar-da. Hop. O'rtadan devol qurib berdilar. Keyin o'sha yoqqa yashayotgandim, nimaydi devol qurib berdikki, qaynonam aytdiki, anavi kelining bilan devolni tomonini olding, yo'qol deb. Qaynatam narsasini tashqariga otib yubordi-da. Keyin o'sha erimni otasi dedim, uch bolamni bobosi dedim. Eshigim tagiga bitta uycha bor edi-da, o'sha joy berdim man qaynatamga. Xo'p. Keyin o'sha joy berganimga ko'cha chiqib, ertasi kuni hamma qo'shnilarga-yu odamlarga u qaynatasi bilan yuradi. Qaynatasi bilan kim nimalar deb gap qilib yurishdi. Bir savol sizga, turmush o'rtog'ingiz, xo'jayiningiz mana aqli zaif deyapsiz. Endi lecheniya o'sha davolanish muolajalarini olganlarda o'zlariga kelib qoladilar-ku, to'g'rimi? Ha. Eshityapsizmi? Eshityapman. To'g'rimi? O'ziga kelib adekvat holatda bo'ladimi? Ha, yaxshi bo'ladi. Bunday holat bo'ladigan bo'lsa, yaxshi tushundim, davomi savolni. Bunday holat bo'ladigan bo'lsa, qaynonangiz bilan qaynsingizni sizga o'tkazadigan zug'umiga eringizni munosabati qanaqa? Qanday munosabat bildiradi? Indamang deydi, jimbong deydi, lekin onasi battar qilaveradi. Yolg'ondan ota-onamnikiga bormoqchi bo'lsam, bu ota-onasinikiga uyiga boryapti, kim nima deb o'g'lini talqitib fikrini nima qilsin-ki, meni o'ldirsin-da, shunaqa qiladi. Xo'p, turmush o'rtog'ingiz moddiy ta'minot borasida qanaqa holatlar? Endi uzr noo'rinroq savolga o'xshayapti, lekin nimadir baribir sabab bo'lishi kerak. Deylik, masalan, hozir men tasavvur qilyapman, o'zlari va 3 nafar farzand va yana turmush o'rtog'i, farzandlar ko'paygan sari moddiy ta'minot kimidir zimmasida bo'lsa, unga og'irlik qilayotib shunaqa holat bo'lishi mumkin. Shu taxmin borasida. Qaynonam bilan qaynatamni tadbirkorda, ana bozorlari bor-da. O'shalar bilan man ham o'sha boshida aytdi, men to'yingga men pul sarflaganman, ichini qilsin deb mani cho'rida ishlatdi-da, pul sarflaganman dedi. O'sha ishlatdi, keyin yegan ovqatimni har bittasini zahar qilib to'qqa chiqaradi, bilasizmi? Shunday kelib ovqat yeymanmi? Ovqat yemay zahar yesin, balo yesin deb kim nimalar qiladi-da? Turmush o'rtog'ingizni moddiyot holatidagi holatlarni qanday baholaysiz? Yo'q, o'zim ishlayapman, uch bolamni ham o'zim boqib, o'zim o'qilyapman, qaynatam bilan ishlab boqib yuribman o'zim. Turmush o'rtog'ingiz ishlamaydimi, pul topmaydimi? Ishlamaydi. Ha?
Yo, ishlamaydi, pensiya ham olmaydi. Bizning muqaddas dinimizda o'sha inson shu holatni o'zini ko'zi bilan ko'rib, bir nechta guvohlar bilan shu holatni kuzatmagunicha atrof yonga e'lon qilishligi bu o'sha dinimiz bo'yicha noo'rin holat hisoblanadi. Ha, men azal nima qilishim kerak shuning uchun? Yo'q, siz ko'zingiz bilan aniq ko'rdingizmi shu holatni? Kamera qo'yishim kerak edimi? Kamera qo'yishim kerak edimi? Bitta kamera qo'yish uchun kerak bo'lsa xarajat qilishim kerak. Kerak bo'lsa qo'yish kerak bo'ladi. Masalan, bo'lishi mumkin-ku, bularning o'rtasidagi munosabat, qaynota va kelin o'rtasidagi munosabat. Menga qara, o'g'limni uyiga kirgizmasa, xotini qaramasa, bir oy, bir yil qaramadi aqala ham. Bir yil qaramadi, o'zim qarayman. Hamma biladi, mana qishloqqa keling, shu qishloq xalqi biladi. Qanaqa kim qarayapti o'g'liga, shuni aytadi keyin. Men endi ana to'mat qilmayapman, Xudoga solaman. Xudo jazosini bersin. Hozir bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Bular ham o'zini himoya tarafida. Boyagi mehmonimiz ham o'sha telefondagi mehmonimiz ham o'zini himoya tarafida. Bitta endi xolislik kerak-da, uchinchi odam kerak. Kim haq bitta? Ha, ularni yaxshi biladigan kim haq? Har ikkalasi. Qaynona haqmi? Qaynota haqmi? Endi boshqa qaynonam bor, shulardan mana o'qiling. Lekin savol bering, isbotlab. Ko'z bilan ko'rilmagan degani nima? Isbotlab ber desangiz hozir yoki ekspertlarimiz boshqa joyda. Endi uni isbotlash qiyin masala u. Uni isbotlash qiyin. Biz isbotlash uchun o'zini xonadonida yonma-yon bo'lib turgan jarayon bir necha yil davom etganda Gulnor opa bir marotaba ham guvohi bo'lish mumkin emas deb o'ylaysizmi? Yo'q. O'ylaysizmi shu narsani? Shuncha yil davom etib kelgan narsani, masalan, yo'q bu narsani. Yo'q, endi buni bir tarafdan. Yo'q, yo'q-ku baribir. Kuzatgan odam baribir topish kerak bu narsani. Bir narsani ta'kidlab o'tish mumkin. Xiyonatni gapirganlarda ishonchlari komil emas, ammo kelinni qaynonaga qilgan tajovuzi kelinni qaynonaga o'tkazadigan zug'umi haqida ishonch bilan gapiryaptilar. Bu haq. Men yana bir tarafi ohangdan ham bilsa bo'ladi-ku baribir. Boyagi yana bitta bekorga himoya o'rziri berilmaydi dedilar. Himoya o'rziri bekorga berilmagan. Endi eshitib turyapti. Endi mehmonimizni ham bilaylik. Qarang, shuncha ahvolda boya bola ruhiy jihatdan nosog'lom. I o'sha jazavasi tutgan paytda kelinni ham ayamas ekan. Lekin shunga qaramasdan turib, uncha qilmasdan o'zi og'zi parvarish qildi. Lekin bu yerda haqiqiy boyaga aytgandek haqiqiy fidoilikmi yoki boshqa narsa bor buning orqasida? Bunga ham e'tibor beraylik. Balki bu yerda fidoilik emasdir. Boyaga aytgandek bularning gapida bu bularning ortida boshqa niqob, ya'ni ota bilan munosabatu, lekin aslida uni niqoblayapti fidoilikka. Buni biz bilmaymiz hali. Shuning uchun biz asosan uchinchi betaraf shaxsi agar bo'lsa, shu holatga oydinlik kiritganimiz ma'qul. Bo'ladi hayotda qaynota va kelin o'rtasidagi inoqlik, qaynotaning qizi bo'lmaganligi uchun shunday kelinlarni eshitganman, oyoqlarini yuvib qo'yadi, masalan, qaynotaga hurmat ma'nosida kiyimlarini yuvib beradi, boshqa parvarish ma'nosida bo'ladi. Shunga o'xshagan holat bo'lib, ehtimol balki boshqa narsaga yo'yotgandirlar. Yo'q, ma'lumki. Kim ko'rgan? Bitta narsa aytsam, to'g'risini aytsam, men o'zim ko'zim bilan bolnitsadan chiqqanda, mashinaga minayotgan paytimda, men chiqqanidilar, kelinlar chiqqan edilar. Men bolnitsaga borgan edim. Keyin u kishi javob berayotgan ekan, mashin bilan kelayotgan ekan. Men ham mashinaga minayotgan edim, shu o'zlarining mashinalariga. Shunday eshikni ochsam, agar qaynotasi kelinni oyog'ini o'qilayotgan edi. Birdan oldilar. Man ko'rib qoldim. Mana bir kishi kelmoq. Xo'p, kelin qanaqa holatda o'tiruvdilar shu paytda? O'sha qarshilik bildirish ma'nosimi? Yo, to'g'ri o'tirgan edilar, qo'llariga chaqaloq edilar, balinsadan chiqayotgan edilar. Men ko'rib qoldim, deyapman-da. Kelinni chaqaloq bilan tug'ri xonadan qaynota olib chiqdimi? Ha. Endi o'g'il ruhiy kasal-ku. Kimdir olib chiqib ketish. Nega qaynonamiz? Nega qaynona bo'lmadi? Nega qaynonamas? Nega qaynota? Nega qaynona ham qo'shilib bormagan? Ha, bilmayman. Endi har safar shu kishi bilan bozorga boradilar, nima qiladilar, endi bilmayman. Nechinchi bolasini tug'ruxonadan olib chiqayotgan edi o'sha voqeada? Oxirgisini. Oxirgisini?
Bizga uchinchi odam bilan bog'laninglar deb bu telefon raqamini kelin bergan. Agar qaynona berganda biz qaynonani yonib o'tirib tushungan bo'lardik. Qaynona bilan hozir biz to'g'ridan to'g'ri bog'landik. Qaynonaning xabari ham yo'q. Biz hozir bular bilan bog'lanishimiz mumkinligini kelin bilsa biladi, qaynona bilmaydi. Kelin bergan bizga bu raqamni. Ben hazır ki sizin savunumunuzda siz ertiyiz. Şu bola buranın asanın ayakadı mı? Yani bu otosizden buranın asanı kapırdı mı? Degeliniz için şunu ayet yapmam ki bir gün uykudan nümak kısa keskin tutsa hatunin olduğu yer eken ki kıdırganda topmaganda onasını olduğu borup gelin yer degen. Şimdi o kişi onası kıdırıp kaynotasını, uyunu eşiğini açacaktı, şu yerde eken. Durup kapıyı açarken eken, rencini, maklilerini, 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 yerdan toptum dediler o kişi, ona söyledi. Bir kıl malumat, lekin kızı... Başka malumat yok. Muhammed Konak'a, lekin kaynona bizga bermadi ki bu kelinoyini telefon rakamını, kelin berdi. Gap bir kıl tarqalgan, Shahlo. Gap bir kıl tarqalgan. Opa, bu gapni siz qayerdan eshitdingiz ya o'zingiz guvohmisiz? Yok yok, menga shu o'g'ilni onasi aytdilar. Ana. Endi menga qaynotam bo'ladimi? Qaynota bo'ladilar. Nodir aytdilar. Nodir aytdilar. Gap bir xilda o'shaning uchun. Bular ko'rmaganlar. Bu hovlida yashamaganlar. Bu holatni kuzatmaganlar. Bular aniq ayta olishlari qiyin. Mana shu kelinni qaynotasi bilan bo'lgan o'rtadagi munosabatiga mana siz o'zingiz ishonasizmi? Bilmayman deysiz. Siz masalan o'zingizning fikringiz, o'zingizning xulosangiz bo'lishi kerak-ku. Og'ir gapdir. Men lekin ishonaman, bilmayman, men ishonaman. Endi daraxtdan shamol bo'lmasa kimga ishonasiz? O'sha narsaga ishonaman. Demak shu narsani bo'lganiga ishonasiz. Uzr, o'xshatish juda noto'g'ri, noo'rin bo'lardi-yu. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dey zotni ayollarini odamlar gap so'z qilgan. Toki Alloh taolo bu insonni oqlamagunicha bu holat davom etgan. Rasululloh dey zotni ayollariga shunaqa gap so'z qilishdan odamlar tap tortmagan. Bizda hamma gap tarqaladi. Hamma gap tarqalaveradi bizda. Yaxshi gap ham tarqalib ketadi, yomon gap. Bu degani o'sha asosli degani emas. Toki o'sha narsa o'zining sifatini topmagunicha. To'g'ri. Chunki hayotda shunaqa holatlar ko'rganmiz. Butun jamiyat 90% odamlar ayblab turgan inson oq bo'lib chiqqanini ko'rganmiz. Lekin yomon gap Muhammad aka tezroq tarqaladi. Yomon gap tezroq tarqaladi. Hozir biz kelinni gapi ham asosli yoki qaynonani gapi ham asosli yoki kelinni gapi asossiz, qaynona gapi asossiz deyishga bizning haqqimiz yo'q. Lekin har ikki tarafda ham teng anaqa bo'lib turibdi. Yana bitta mahalla bilan bog'lansa. Opa, yechim nimada deb o'ylaysiz? Mana shu oilani kuzatgan inson sifatida xolis. Yechim nimada deb o'ylaysiz? Mahalla neutralda, unisiga, bunisiga. Bular baribir kelin. Yana bitta sizga gap, yana bitta gap. Men bularni bolalarimiz bolalarga qarab turardim. Bular ishga borardilar. Men shu kelinni bolasiga. Bir kun katta bolachasi qizchasi bobosini telefonini olib kelgan ekan bir kun. Keyin meni erim dadasi telefonni bunday qarasaga u yerga yozilgan qaynotasigaki man uyga ketaman unday bunday deganda qaynotasi yozilgan man sanga tamg'a bosdim yuragingga tamg'a bosdim endi hech qayerga borolmaysan deb shunaqa gap ham telefonda ko'rgan edik biz. Kim ko'rgan shuni? Kim ko'rgan? Mana dadasi ko'rgan. Shu qaynopamni ukasi ko'rgan. Telefonga yozgan edilar. Sapshina ko'rgan. Nevaralari olib kelgan, bilmasdan olib kelgan. Kim biz qilgan olib kelgan edik, nima qarasak ichiga shunaqa bor ekan dedilar. Kelin bilan qaynotani yozishmasdi. Ha, hozir bular hammasida, bularga faqat eshityapti-da. Mana gap tarqaldi, tasavvur qiling. Hamma eshitadi shu bir xil gapni. Ko'rdim deyapti telefondagi gapni. Bular ko'rdim demayapti. Bular dadasi ko'rdi, turmush o'rtog'i. Xo'jalarni aytayapti. Bular ularning o'rtasidagi narsa baribir. Bularga kelgan gap xalos bu narsa. Endi gapni to'g'ri men yolg'on aytmayman. Xo'r ishonsangiz, to'g'ri, siz rost gapirasiz. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam har bir inson biror bir ma'lumotni tekshirmasdan turib boshqaga aytishligini o'zi yolg'onchilik uchun kifoya deganlar aslida. Muhammadxon aka o'sha qaynotani telefonida o'sha xabarni o'zimiz o'qidik. Meni turmush o'qidim demayapti. Turmush o'rtog'im o'qidi deyapti.
Dilshod opa. Sizni turmush o'rtog'ingiz o'sha telefondagi xabarni o'qiganmilar? Aha. Va sizga aytdilar, to'g'rimi? Ha, shunday. Ko'rsatdimi? Ko'rsatdimi? Aytdimi? Ko'rsatdilarmi, aytdilarmi? O'qidilar-u, mana shu yerda shunaqa deb yozilgan deb aytdilar, yonimga aytdilar. Ko'rsatmadilarmi? Yo'q, men ko'rganim yo'q, o'zlari yonimga o'qidilar. Endi nima? Yonida o'qiyapti Muhammadxon aka. Endi sizlar so'rab bo'ladi deb men bilishim kerak edim. Men bilmayman ku misolga. Endi to'g'ri tushunish kerak, bu o'rinda o'zi aslida juda bir nozik shar'iy masala bor. Qaynota bilan kelin o'zi asli mahram. Go'yoki o'sha o'g'liga turmushga chiqqani uchun Alloh taolo bular xonadonda bir-biri bilan yaqin yashashligi lozim bo'lgan insonlar bo'lganligi uchun qaynota kelinga mahram. Go'yo o'zini qizi hisoblanadi aslida. Masalan o'sha qizi bilan qanaqa muomala qilinsa, masalan o'tirib choy damlab berishi, iltifot ko'rsatishi, hurmat ko'rsatishi shariatimizda ko'rinishi. Lekin kechirasiz, bu holat suiiste'mol qilinib, o'sha erkak tarafidan noto'g'ri niyat bilan o'sha kelinni qo'lini hattoki shahvat bilan ushlashligi, yoki bu munosabat narida tursin, o'sha eri bilan o'rtasidagi nikohni barham topishi masalalari bor. Shunaqa nozik masalalar bor bizning hayotimizda, lekin zino borasida shunaqa narsaki, bu shunaqa jiddiy ayblovki, zinoni isbotlay olmagan odamga o'sha jazo o'ziga qo'llanishi kerak. Hozir qo'rqmasdan bir necha odam shu narsani gapiryapti, lekin o'zi ko'zi bilan ko'rmaganda hech kim. O'shaning uchun biz qayta-qayta so'rayapmiz, shu narsaga go'yoki bir aniq isbot topilmaguncha biror bir inson bir narsa deyish qiyinda. Lekin biz buni bu holatda ayblovni tashlab yurishlik qanchalar og'ir ekanligini ko'pchiligimiz bilmaymiz. Mana bitta gap 3 ta odamga tarqalyapti, hamma gapiryapti, hamma tarqatyapti. Aslida bu gap tarqatish noto'g'ri. Ko'z bilan ko'rgan odamgina gapira olishi mumkin. Shuning uchun biz qayta-qayta so'rayapmiz, lekin ko'zi bilan ko'rgan, kechirasiz, qaynona qaysir tarafda turishimiz kerak, hammamiz bir tarafda o'tib olmasligimiz kerak. Siz tasavvur qiling, hovlida yashayapti shuncha yildan beri, agar ko'raman, isbotlayman degan odam hech qanaqa muammo yo'q bu narsani. Masalan, zudlik bilan kirib borib shu xonaga ko'zi bilan bir marotaba ko'rib, devor bo'lsa darvoza qulf bo'lsa. Yo, anaqa bilan nima uchun qiyin masalan. Kishi sodda odam, ayol, o'g'li ayol, bunaqa narsalarni qila olmaydi misolga. Bo'ladi-ku shunaqa. Nima deysiz? Men aytayapmanki, bu qaynotam oddiy odam, sodda odam. Nima qilib, afirislik qilib, telefonga nima qilib olsa bo'ladi, qila olmayman dedi. Avvalas masalan, erlari boshqa ayollar bilan yurgan misolga, kelin olib kelmasdan oldin misolga-da, bu kishi bunaqa fe'li chiqmagan edi. Endi kelini bilan bo'lganda joni chiqadi-da oxi. Dilshod opa, sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Har kim ham olamaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, yaxshimisiz? Rahmat. Iltimos qilamiz, sal balandroq ovozda gapirishingizni, biz oilaviy telekanal Oila mundarijasi ko'rsatuvidan sizni bezovta qilyapmiz. Yaxshi maqsadda, yaxshi niyatda bitta tushunmovchilik, kelishmovchilikka oydinlik kiritish maqsadida endi mahallalarda mahalla raislari, mahalla mutaxassislari bugungi kunda oilalar mustahkamligini ta'minlash uchun kechani kecha, kunduzni kunduz demasdan ishlashyapti. Undan ham xabarimiz bor. Opajon, mahallangizda bir oila bor, o'sha oilani kelini bizga murojaat qildi, Nodirapani kelinlari murojaat qildi bizga. Nodirapani kelinlari? Nodirapani kelini. Aqli zaif ekan o'sha kelinni turmush o'rtog'ini. Shunday. To'g'rimi? Gap qaysi oila haqida ketayotganini bildingiz-a? Tanidim, bildim. Opa, sizni bizga shu masalada xolisona fikringiz kerak. Qaynona kelinni ayblayapti, jiddiy ayblov bilan. Kelin qaynonadan oldin, lekin mana shu ayblov bilan meni qaynonam ayblayapti deb u o'z fikrini bayon qildi. Bizga murojaat qilgan kelin aslida. Siz mahalla raisi sifatida o'sha oilalarni ko'rib kuzatib yurgan bir xolis, o'z ishini ustasi bo'lgan mutaxassis sifatida nima deysiz, opa? Avvalan bu men mahalla raisi emasman. Men xotin qizlar bo'yicha rais o'rinbosariman. Juda ham yaxshi. Unda yana ham yaxshi. Xo'p. Endi biz bilasizmi,
endi bitta bunu gapi bilan yo bitta qaynonaning gapi bilan bu ishlar bo'lmadi. Bu ishlar mana ko'pchilik nimasi bilan bizga og'zaki yozma murojaat qilishmadi, lekin mana shuni ko'chasi, shu yashaydigan uyni ko'chasida mahalladoshlari, shuni guzardoshlaridan juda ham ko'p bizlarga shikoyatlar tushaverdi-da. Nima bo'ldi? Shikoyat. O'sha hozir aytyapsiz-ku, jiddiy ayblov bo'yicha ayblayapti dedingiz-ku. Xo'p. Ana shu bo'yicha o'sha guzarida o'sha mahalladoshlaridan, o'sha ko'chasida birga yashayotgan, shu mahallasida yashayotganlardan ham shikoyat tushdi-ki, haqiqatan ham shunday deb. Xo'p, birorta ko'rgan odam bor ekanmi opa shu narsani o'zi? Nimaga asoslanib aytishdi? Endi uni nimaga asoslanib aytishganini bilmadim, lekin qiz mana shunisi qiziqki, endi musulmonda qaynona bilan bular kelishmovchiligi bo'lyapti. Er haqiqatan ham o'zini kallasi o'zini boshqara olmaydigan, o'zi karaxt bo'lib qolgan, bolnitsadan yaqinda kelgan. Uni qaynona bilan birga yashayapti. Qaynota bilan qaynona urushgan, o'rtani bo'lladilashgan hovlini, qaynota kelin bilan yashayapti. O'g'li onasi bilan yashayapti. Shuning uchun ham endi mana shu sababdanmi, hattoki o'sha qaynotasini otasi bor har kishi o'sha odam ham shu gaplardan tasdiqlayapti. Necha yildan beri birga yashayapti? Qaynota kelin bilan o'g'li onasi bilan. Yo'q, necha yil emas, unaqa necha yil emas. Necha oylardan beri? Oylardan beri. Hozir kelin qaynota bilan birgami yo ota-onasining uyiga qaytib ketganmi opajon? O'zi otasini ota-onasining uyiga olib ketishdi, uni onasi bu yerda emas edi, ammo xolalari kelib olib ketishdi. Tushunarli. Opajon, yana bitta savol sizga. Mana shu aqli zaif yigitimizga kelin qaraganmi yo ona qaraganmi shu oxirgi 6 yil ichida? Endi onasi ham qaragan, kelin ham qaragan. Oxirgi paytlarda asosan kim ko'proq qaragan? Oxirgi paytlarda onasi qaragan. Oxirgi payt deganda qaysi muddat nazarda tutyapsiz? Kelin ketgandan keyinmi yo kelin borida ham? Yo, kelin borida ham onasi qaragan. Opa, yana bir savolda mana qarang, taxmin qilamiz. Biz yaxshi gumon qilishga buyurilganmiz. Ko'zimiz bilan ko'rib, ana isbot topmaguncha hozir qaynona baralla shikoyat qilib hamma joyga o'zlari gapiryaptilar. Tasavvur qilaylik, holat shunday bo'lgan, qaynona hamma qo'ni-qo'shnilarga gapirish boshlaganlardan keyin haliga kelinni turmush o'rtog'i ruhiy nosog'lom. U moddiy ta'minot qila olmaydi o'zini oilasiga, 3 nafar farzandi va ayoliga. Xo'p, qaynona bilan kelin o'rtasida muammo bor. Shunga qaraganda kelin kimdandir moddiy tomondan yordam ko'rish kerak. Qaynota unga yordam berishiga shu xonadonning ota sifatida harakat qilgan va uni bozorga o'zi bilan birga olib borib kelib yurgan va mana shu kelinini ro'zg'origa yordam bergan va qaynona bilan o'sha qaynota o'rtasida nizo chiqqandan keyin qaynona o'zini erini ko'chaga chiqarib qo'ygandan keyin kelinni rahmi keladi-da, o'zini qaynotasi sifatida mana shu qaynota ko'chaga chiqarilib qo'yilgan shaxsni o'zini uyiga qabul qiladi. Shu voqealar bo'lganmi yo'qmi? Shunday bo'lgan. Haqiqatda shunday bo'lgan. Qaynota qarashgan. Men ham sizning ma'ningizni rad qila olmayman. Biz ham shunday dedik. Biz ham qaynonasiga shunday dedik. Ega bu yerga dedik, seni o'g'ling mana shunday. Bu sen ko'rmasdan ko'zing bilan ko'rganman ham deyapti-da u qaynona, endi bilmayman. Ko'rmaganlar. Biz so'radik, ko'rmaganlar. Endi menga qorong'i. Bu narsani ko'rish uchun endi o'zingiz bilasiz, bu narsani ko'rishni iloji ham yo'q. Ya, u narsani yo'q. Endi aytyapman-da, men o'zim hatto qaynonasi bilan sal nimaga borib qoldimki, sen ko'rmasdan bu gumon, bu tuhmat yomon narsa. Buni dedim, ko'rmasdan, bilmasdan turib birovni bo'yniga bu qo'yish, bu juda ham yomon ish deb. Axir bu gap so'z juda ham ko'payib ketgandan keyin hatto o'shalarni ammayu xolalari ular chidolmasdan kelishdi-yu, olib ketamiz deyishdi. Men ham qarshilik qilmadim. Men ham bo'sti bo'lib ozgina bular tinchiguncha mayli olib ketinglar dedim. Kelinni o'zichi ketish masalasiga qanday qaradi? Kelinni o'zi indamasdan o'sha paytda ketdi. Keyin menga telefon qilib aytdiki, siz meni oilam bilan yarashtirib qo'yishdi o'rniga dedi. Siz meni ular bilan jo'natib yubordingiz degan ma'noda gapirdi menga. Yana bitta qiziq savol opa, uzr. Masalan, o'sha nima uchun qaynona bilan eri o'rtasida muammo bo'ldi-da, qaynona erini ko'chaga chiqarib qo'ydi? Shu sababdan deb o'ylaysizmi yo boshqa sabab bo'lgan bunga?
ko'chaga chiqarib qo'ygan emas. Ko'chaga chiqarib qo'ygan emas. Lekin qaynonalarni gapi uncha o'tmaydi ham, u qaynotalarning roli kattaroq u yerda. Kelin aytayaptilarki, qaynotamni haydab ko'chaga soldilar va ko'chada qolgan qaynotamni kelin sifatida men endi mana shu xonadonimga chaqirdim degan mazmunda gapiryapti. Qaynona qaynotani uyidan haydab chiqarishi mumkinmi o'sha oilada? Yo'q, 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 unday bo'lishi mumkin emas. Bunday qila olmaydi u ayollar. Kelgan kechirasiz, qaynonaning ruhiy holatlari qanaqa? Kechirasiz, bu savolni ham berishga sal ozgina noo'rin bo'ldi, chunki o'g'illarda ham bor ekan. Qaynonada ham qanaqangidir bir bormi? Yo'q, qaynota qaynona bozorda savdo qilib yuradi. Yo'q, ruhiy holatlari yaxshimi? Yo'q, ruhiy holati yaxshi bo'lmasa bozorda qanday savdo qiladi? Opa, kelinni ketishiga qaynotaning munosabati qanday bo'ldi? Qaynotaning qarshiligi bo'ldi. Ayniqsa bolalarini olib ketishiga bolasini tashlab ketdi, qarshilik qildi. Qaynonachi? Qaynona ketsin dedi. O'sha uydagi bittalarni yoshi katta ekan, bittalari kichkina. Qaynisingillar borasida qanday fikrdasiz? Qaynisingillar endi bu yerda kattalar rol o'ynaydi. Agar qaynona bilan qaynota mana shunday nimasa, qaynisingillar hech narsa qila olmaydi. Yo'q, qaynisingillarni kelinoyiga tazyiq borasida so'ramoqchiman. Yo'q, yo'q, tazyiq qila oladigan emas ular. Bizga kelin murojaat qilganda juda ham xo'rlanayotganini, oilada qaynonasi va qaynisingillari tomonidan tazyiq o'tayotgani, xizmatkor sifatida qaralayotgani, hamma yumushlarni, hattoki o'sha erkaklar ishlaydigan tomorqadagi ketmon chopishmi, shunga o'xshash og'ir ishlarni ham bunga aytishayotganini, bu bajarayotganini, xullas u oilada xo'rlanib xizmatkordek yashayotganini ta'kidladi. O'sha mahallaning mutaxassis sifatida siz nima deysiz? Bunday emas deb o'ylayman men, chunki men u kelin bilan gaplashib ham ko'rganman, suhbatlashib ham ko'rganman, u kelinni qaynonaga qilgan muomalasini ham ko'rganman. Xo'p. Qanday qaynonaga, masalan, mana qaynonaga siz qanday qaraysiz? Bu kuchuk yana akillayapti. Bu shunaqa yomon gaplar bilan qaynonani haqoratlash mumkinmi? Kelin. Kelin, ha? Qaynona indamay o'tiribdimi? Yo'q, endi ular olishib, olishib baravar anov bo'lib qolgan. U ham qaynonani umuman qaynona o'rnida turmaydi. Qanaqa odam turadi? Bu tomonni ham olish kerak. Kelinni bunaqangi jiddiy ayblov qo'yilgandan keyin u ham o'ziga yarasha qarshilik bildiradi. Bunga yarasha qarshilik. Sizlar hozir bir tomonlama ishlayapsizlar. Sizlar bu narsani bir tomonlama ishlayapsizlar sizlar. Xo'p, yana qizig'i opa qarangda. Nima uchun bu kelin qo'rqmasdan jur'at qilib, hatto televideniyaga murojaat qilyapti agar ayb o'zida bo'lsa? Bunaqa tashlanadigan bo'lsa. Endi unisini bilmadim, balki o'zini oqlashtiradir u. Opa, men bitta savol bermoqchi edimda. Mana qaynana himoya orderi bilan murojaat qilgan ekan, himoya orderini olgan ekan. Shuni bir xabaringiz bormi? Ha? Himoya orderini olgan, ha. Kimga nisbatan olgan? Kimdan? Kelinni tomonidan olib, er uni uraverdi. Ha, erga erdan himoyalanish maqsadida olgan, to'g'rimi? Ha, shunday, ha. Xo'p, endi qarangda, kelin ham agar shunaqa qo'llanayotgan bo'lsa, haqoratlarga uchrayotgan bo'lsa, kelin ham olish mumkinmi? Kelin ham olishi mumkin edi, lekin kelin u yerda oxirgi paytlarda kelinni nimasi, nima desam sizga, kelinni hukmi qaynonanikidan ham zo'rroq bo'lib qoldi. Ha, tushunarli. Endi qarang, mana hozir boyagi holatda qaynotani uydan chiqib ketib, shu kelinni uyida yashayotgan holati. Qaynota shu darajada xotinidan qo'rqib chiqib ketish imkoniyati bormi? Yo'q, qo'rqib chiqib ketadigan darajada emas u qaynota. Agar masalan qaynota shu uyda qolaman desa, ayolini uyida qololadimi? Ayol o'sha uyda qolgan, hovlini o'zi qaynota o'zi qolishi bilan bo'lmaydi. Tushunarli, hozirgi kelinni gapi bo'yicha qaynanam qaynotamni chiqarib yubordi ko'chaga. Men noiloj bo'lib qaynotamni qiz sifatida, kelin sifatida uyga kirgizdim, ko'chada qolib ketgandan keyin dedi. Men bizga aniqlik kiritmoqchi bo'lgan narsa shu darajada qaynona kuchlimi qaynotani chiqarib yubora degan darajada, yoki qaynotada imkoniyat bormi shu uyda chiqmasdan yashashga? Ha? Yo, bu noto'g'ri gap. Bu darajada kuchli emas u qaynona. Tushundim. Qaynotani so'zi o'tadimi oilada? O'tadi. Qaynomaga o'tadimi? Endi mana bu mana bunaqa gaplardan keyin hozir bularni bir-biriga hurmati qolmadi.
yine. Yok, bu da aslı da. Kaynana, kaynatanı. Aslı da kaynana, kaynatanı yapıbilen yürür dedi. Opacan, yine bitti mesele ki aydınlık kırtmak çiğdim. Şu kaynata, kelin bilen yaşay başlagende, o şey uyudu, oğul, er, bar mıydı? Ya uzun ananıkı da mıydı o? Yok, havlu bitti. Örtü açık. Örtü açık idi. Ha. Oğul, oğul şu yerde, balitse de yemedi. Sen kegen denem, kim bilersin o oğul? Ne desem, bana şuna kadar kasal olur. Hiç ne yapsan, bugün farksız bu programda. Şunlar değil mi? Opa, ondan bunda oğul balı özü ekip kaladı mı yok mu? Aklı kuşu. Şimdi unutsun bana şu kelin açsan, özüzüge kaç on keladı, kaytıp ayt keladı, unutsun ben bilmem ben de. Özüzüge kelip koladı diye yaptı. Şimdi karayın da, yine tabii savaldı. Özüge kep koyan erkek, otası bilen özüne ayolunu şuna kengi münasebatını bilgene de, hiç bulmasa bir madde cancal kurtarış gerek ediyor. Bu, bu mu gelme bana kalatı geçe? Cancal kurtarı diken olatı emas, o cancal kurtarı diken olatı emas bu olat. Ha, şunu ağırlı. Şimdi karayın da, ben bir divar tortuluşu gibi ne sebep bugün? Divar tortuluşu gibi her konulik cancalı sebep bugün bunlar. Kim ne kim bilen? Kaynama kelin bilen asılsan. Şu meselede, hıyanat meselesi de. He. Kim kaynata devar tortib bergen, şunday mı? Tortib bergen, devol tortdi, deyişti. Biz borganımızda yana devol kılayotganıdı. Kim onun kolayı ammaları özü, sohattu açıket, kaynatanı uruştu, sökştü, urmattı, uru, gap bilen uruşup, sen dedi, hakikaten bu musulmançılığımızda doğru kim aydı, kelinde özü karındosları. Ne mümkün, hotininde olduğu yaşamaysan, kelinde olduğu yaşaysan, bir, ular, çide olmadı, kızın diyanını olup kesti. Kaynata ve kelin bitti uyda yaşagan paytda, oğul yaşamagan halatları ham bolgan mı? Oğul yaşama yaptı, diyakman ki o bitti uyda, o şu paytlarda. Yok. Ya çekman kuşundaydı. Demek kaynata bilen kelin oğuldan taşkar alakıda yaşayken de doğru mu? Oğul yaşamagan. Şunday. Şunday. Yana şunday. Rahmat. Katta rahmat opa. Şuna kangi can kuydurup gapiryapsiz. Demek sizning o'sha hududingizda siz ishlayotgan mahallada oilalarga can kuyduriladi. Befarq emas sizlar. Har bitta oilani tashvishi bilan yonib kuyib yashayotganingizni ham ana shu sizdagi gapirish holatidan, sizdagi ma'lumotlardan bilsa bo'ladi. Oilalar mustahkamligi yo'lida tashlayotgan qadamlaringiz bardavom bo'lsin. Bu kabi xunuk holatlar mahallangizda bundan buyog'iga umuman kuzatilmasin. Salomat bo'ling. Biz hozir yana bir bor murojaat egasi bilan bog'lanamiz. Alo. Setora, yaxshimisiz? Biz hozir siz bilan aloqani uzganimizdan keyin bitta emas, bir nechta odam bilan bog'lanishga harakat qildik. O'zingiz qoldirgan raqamlar va undan tashqari mahalla bilan ham bog'lanishga harakat qildik va ekspertlarimizda sizga beriladigan savollar ko'paydi. Marhamat, huquqshunosimizning savollari bor. May qarang, mana siz aytasizki, masalan, o'sha qaynanam qaynisinlarim menga nisbatan o'sha qattiq munosabatda bo'libdi. Hattoki o'sha qul darajasiga olib bordi degan gapni aytdingiz-da. Mana qaynanangiz bilan gaplashganimizda qaynanangiz o'sha qaynatangizga nisbatan zug'um ko'rgani uchun himoya orderi bilan murojaat qilgan ekan. Siz nega murojaat qilmadingiz? O'sha bilasizmi nima bo'lgan? Bizani yarim oqshom 12 oqshomga biz uchta bola bilan meni bitta birinchi ushlab tutib. Yo'q, mana savolim tushundingizmi? Nima uchun siz ham o'zingizni himoya qilib, mana hozirgi kunda davlat tarafından ayollarni himoya qilish masalasida sharoit yaratilgan. Shu sharoitdan foydalanmadingiz. Ya'ni oddiyroq qilib aytganda himoya orderiga murojaat qilmadingiz. Qilganman, qilganman. Xo'p, olganmisiz? Ha, telefon nomeringizni ham bersin mumkin. Yo'q, sizga himoya orderi berishganmi? Yo'q, unaqa bermadi, lekin himoya orderi bermagan. Xo'p, mayli. Keyingi masala. Sizga jiddiy ayblov qo'yilyapti, og'ir ayblov qo'yilyapti. Tuhmat qilinyapti sizga. Sizga tuhmat qilganligi uchun tegishli idoraga murojaat qildingizmi? Prokurorga yozganman, ha. Nima natija bo'ldi? Prokurorga yozdim, ana u kecha o'shani yop, kecha ana u uchastkavoy chaqirdi-da meni. Yanga u ishni nima qildik? Sudma-sud yuramizmi? Bab qaynanasiga gapirgan foyda yo'q, u bilan janjallashsangiz u battar qilaveradi dedi.
Kiyin o'sha ichki ishlar ham kelib gapirib ketdi-da. O'sha birinchi urush. Yo'q, siz sudga tuhmat masalasida murojaat qilishingiz mumkin-ku, o'zingizni oqlash uchun, o'zingizni haqligingizni isbot qilish uchun. Haq bo'lsangiz, o'zingizga to'g'ri bo'lsangiz, bitta ariza bilan murojaat qilishingiz kerak edi. Mana menga shunaqa tuhmat qilishyapti deb. Shunaqa ariza bilan murojaat qilganmisiz? Qilganman, ha. Kimga murojaat qildingiz? Natija. Ana u prokurorga yozganman. Xo'p, natija nima bo'ldi, natija? Kerak edi, sud bo'lish kerak edi. O'sha aytayapman-ku, uchastkavoy qilmang deyapti-da menga. Yo, sinim, sizga bitta maslahatda, bu kichkina ayblov emas, juda katta ayblov, bu og'ir ayblov. Lekin agar siz o'zingizga haq bo'ladigan bo'lsangiz, mana biz hozir vaziyatni ko'rdik. To'g'ri, biz sizni oqlash niyatida ham emasmiz, qaynanangizni yomonlash niyatida ham emasmiz, yoki teskarisi. Qaynanangizni yomonlab sizni yoki teskarisida endi. Biz xolis bir fikr bermoqchimiz, sizga yoki qaynanangizga tuhmat qilish niyatimiz yo'q, qaynatangizga tuhmat qilish niyatimiz ham yo'q. Lekin sizni yagona bir yo'lingiz, agar haqiqatdan bu holat sizga tuhmat qilinayotgan bo'lsa, siz albatta u prokurorni gapiga ham emas, uchastkavoyni gapiga ham emas, faqat o'zingizni haqligingizni isbotlash uchun oxirigacha borishingiz kerak. Sudga murojaat qilishingiz kerak. Agarda siz haq bo'lsangiz, sizning haqligingiz yoki qaynanangiz haq bo'lsa, qaynanangiz haqligi o'sha sud orqaligina hal bo'ladi. Uni oxiriga yetmasdan qolishingiz menimcha bir mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Nima deysiz? Uni boshqa sudga berishim kerak-da, bu bo'lmaydi-ya. Turing maqsadiga va hozirgi xohishlari bularni bizga murojaat qilishlaridan maqsad uyga kirish. Qaytib uyga kirish. Mana nima qilsalar o'zlarini siz orqali bu singlimizni oqlash yo'llari bormi? Agar haqiqatda shu ayb masalan holat yuzaga kelmagan bo'lsa, ekspertiza orqali o'zlarini oqlab olishlar sharoiti bormi? Yo, endi agarda bular o'sha hozir birinchidan bunga hozir farzand masalasida ham bo'ldi. Oxirgi farzandni shu qaynatasidan bo'lishi mumkin degan. Endi bu masalada o'sha bular emas, endi kim farzandning otasi bo'lsa otalikka e'tiroz bildirishi mumkin. Endi hozir otalikka e'tiroz bildirgan odamning ham ahvoli ma'lum. Ruhiy nosog'lom. Ruhiy nosog'lom. Endi ana shu gap ham bo'ldi. Qaynatasidan farzand degan gap ham bo'ldi. Shu gap ham bo'ldi. Shu uchun sizga beriladigan yo'l maslahat, siz o'sha boyaga aytganda uchastka noziriga murojaat qilasiz. Uchastka nozirimi prokuror aytyapti, mana siz gapingizni aytyapsiz, qo'y, buni oxiriga yetib bo'lmaydi, to'xta degan sizga qandaydir o'sha taklif bo'lgan. Nahotki siz o'zingizni shaningiz o'sha to'xtab qolsangizda taklifga ko'nsangiz. Siz taklifga ko'nmang. Agar siz shaningiz ustun bo'ladigan bo'lsa, siz haq bo'ladigan bo'lsangiz, hech qanaqa maslahatga ham, hech qanaqa ham to'siqqa e'tibor bermangda oxirigacha boring. Materialimni sudga chiqarding o'sha men yozgan murojaatimni sudga chiqarishni o'sha surishtiruv organidan talab qiling. Sudga chiqsin u. Sudga chiqqandan keyin ana qaynanangiz agar isbotlab bera olsa, biz masalan buni bu ko'rsatuv jarayonida siz haqmisiz, qaynanangiz haqmi, buni isbotlash imkoniyatiga ega emasmiz. Bu narsaga faqat sudning imkoniyati bor. Ana sudda siz haqmisiz, nohaqmisiz, uni sud hal qiladi. Ana o'shandan keyin siz yuzingiz yorug' bo'lishi mumkin yoki teskarisi. Va uyga kirishlari mumkin. Endi uy masalasida agar o'zingizga haq bo'ladigan bo'lsangiz, haqiqatdan ham endi bu gaplar sizga nisbatan tuhmat bo'ladigan bo'lsa, boyagi uydan foydalanish huquqingiz bor sizga, garchi uyiga egalik huquqingiz bo'lmasa ham. Shu mana hozir 2 oygina muddat o'tibdi, agar qaynanangiz yoki kimdir uyga kirishga ruxsat bermaydigan bo'lsa, majburiy tartibda uyga kirish imkoniyatingiz bor. U bo'yicha ham sudga murojaat qilishingiz mumkin fuqaroviy tartibda. Agar maqsadim aka, mana shu siz ko'rsatgan ko'rsatmalarni inobatga olib, mana shu yo'lda qadam tashlasalar, endi jiddiy ayblov deb hammamiz aytayapmiz, o'zlarini shanlarini, o'zlarini yuzlarini yorug' qilishlari qancha vaqt ketishi mumkin? Endi vaqt masalasida men uni sud proses jarayonlari uni chegaralab bo'lmaydi. Masalan, uni men 1 oyda yoki 2 oyda hal bo'ladi deb ayta olmayman. U sud proseslariga bog'liq. Lekin men o'ylaymanki, har qanday shanini hurmat qiladigan odam, ayol ayniqsa bu sudga murojaat qilishi kimnidir gapiga kirib, yo bu bo'lmas ekan, qo'y degan gap bilan to'xtab qolish mumkin emas. Haqligini isbotlash kerak. Albatta. Endi agar hozir haq bo'lsalar, boyaga aytgandek, majburiy tartibda sudga yana fuqarolik tartibida murojaat qiladi, ichki uyga kirgizib qo'yishi mumkin. Lekin agar boyagi narsa to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, o'zini isbotini topadigan bo'lsa, men bilmayman qaysi anaqada uyga kira olib yasholar. Kiritib qo'yish mumkin sud. O'shanda ham
o'shanda ham kiritish mumkin, lekin uni yashab ketishi o'zini vijdoniga bilmadim. Qaysi anaqada yashab ketadi? Mahalla ham, boshqa ham o'shalarning tarafini olyapti-da ular. Nimaga? Bilmasam, ular o'zi 6 yildan beri menga azob berib keladi. Xo'p, singlim. Shu holatlarni hammasini yuzaga chiqarishingiz uchun ham Maqsudina aka aytgan ish qilishingiz kerak bari albatta. Shu ishni qiling. Sitora, shu ishni sizga mana men psixologman, psixolog sifatida sizga tavsiyam shuki, singlim, siz sud med ekspertizaga boring. 3 ta bolangizga ham DNK o'tkazing. Haq bo'lsangiz, haqligingizni mana huquqshunosning fikriga ham 100% qo'shilaman. Men aytgan ishlarni ham qilib, huquqshunosni aytgan ishlarni qilib, yuzingizni yorug' qilib kerak bo'lsa, yana bitta peridacha qilib, mana deb ko'rsatib bering hammaga. Himoya qilib qo'ying. Agar haqiqatdan vijdoningiz toza bo'lsa, yuzingiz yorug' bo'lishini isbotlashga majbursiz deb o'ylayman. Keling, studiyaga keling. Studiyada ekspertlarni, teletomoshabinlarni ko'zini oldida, parda ortida emas, telefon orqali emas, studiyada baralla sizni haqligingizni aytaylik. Mana o'sha natijalar bilan keling. O'sha natijalarni ko'rsatib hozirgi holatingizga nisbatan javobni ana o'shanda ko'rsataylik. Endi bizni holatimizda DNK masalasini faqat DNK uchun erimni sochini bo'lsa ham qilsam ham bo'ladimi? Endi uni shifokorlar bilan maslahatlashsangiz, o'zlari turlicha yo'llarni aytishadi. DNK masalasida hozir to'g'ri, buni DNKni faqat sudning qarori bilan o'tkazadi. Boyagi tuhmat deymiz-ku, tuhmatning ichida sizga faqat o'sha qaynotangiz bilan birga bo'lishdan tashqari, o'sha oxirgi farzandingiz qaynotangizdan bo'lgan bo'lishi mumkin degan taxminan bor. Ana shu holatda ham tuhmat deb olib chiqadigan bo'lsangiz, sud albatta o'sha ma'muriy sud ko'radigan sud uni o'sha ekspertiza tayinlaydi DNK masalasida. Oydinlik kiritish uchun o'sha DNK ham sizni yuzingiz yorug' qilishi mumkin agar haq bo'lsangiz. Sizning imkoniyatlaringiz bor. Agar haq bo'ladigan bo'lsangiz, sizga bu narsa tuhmat bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni himoya qilish, o'zingizni oqlash, sud orqali oqlash imkoniyatingiz bor. Sitora. Sitora, bir savol bordi. Shunchaki endi ko'rsatuvni yakunlayapmiz-ku, har ehtimolga qarshi bir aniqlik kiritish uchun so'rab qo'ymoqchi edim. Qaynotangizdan sizga tamg'a masalasida shu so'z atrofidagi ma'nodagi SMS kelganmi? Tamg'a ma'nosi qaynotamdanmi? Ha. SMS yozishganmisiz qaynotangiz bilan? Qaynotangiz bilan SMS yozishganmisiz? Yo'q, qaynonam aytadi hamma gaplar to'xmadi o'kshini. Bu gapni qaynonangiz aytganlari yo'q. Ha, men aytganman. Sizni deb odamlar oldiga men ovoza bo'lganman deb aytganman. Qaynotangiz aytganmisiz, siz aytganmisiz? Men aytganman. Sizni yaxshilik qilib uyga bir piyola choy bir kiyimlaringizni yuvib tayyorlab berganim uchun shuncha gapni qoldim deb yozganman. Rahmat. So'nggi oxirgi savolim. Qaynotangizni ota o'rinda ko'rib, uyga taklif qilganingizda, qaynonangiz haydab yuborganda, eringiz uyda bo'lganmi, yo'qmi? Yo'q edi, kasalxonada edi. Rahmat. Qaynotangizni o'sha paytda siznikidan emas boshqa joyga borishi mumkinmi? Bilmasam, men prosta ko'chaga tajlaganiga rahmim kelib, erimni dadasiga. Yo'q, tushunarli. Mana qaynotangiz tadbirkor inson ekanda. Tadbirkor inson bo'lgandan keyin tanish bilishi ko'p bo'ladi. Erkak kishi masalan ko'chada qolib ketmaydi-yu. Albatta. Men ovoza bo'lishini bilganimda vaqti eshigimni ham ochmadi kishiga. Mana shu ovozidan keyin o'zingiz uzoqlashtirishga harakat qilganmisiz yo'qmi? Ketdim, aytyapman, ketdim uyimga. Yo'q, qaynotangiz o'ziga shu gapni aytganmisiz? Mendan uzoqroq yuring degan ma'noda. Aytdim, boring dedim kishiga. Xotiningizni oldiga boring, o'sha yoqqa yashang, qizlaringiz oldiga desamga, u kishi aytdiki, u bitta gapda ovqat to'tganimda. Xo'p. Nima edi, qaynonam o'zi boshidan o'zi yomon ayol bo'lganda, u qaynonam bilan qaynotam o'zi boshidan kelishmoy dedi o'zi. Men to'yimdan ham oldin janjallari bo'lganda ularni. Tushunarli. Sitora, bitta narsaga yana aniqlik kiritib ketaylik. Sitora, shu xonadonda kelin bo'lib bir necha yil yashadingiz. Qaynota hukmronmidi yo qaynona hukmronmidi? Qaynonam hamma narsani qaynonam hal qiladi. Qaynotani so'zi o'tmaganmi oilada? O'zi qiz bola, ana qizlari so'kib otasini uradi-da onasi bilan. Shu darajaga ular. Sitora, mana bizni efir vaqtimiz
chegaralangan va tugab boryapti. Shu sababdan ham siz bizga murojaat qildingiz. Murojaatingiz javobsiz qolmasin uchun ilinch bilan qo'ng'iroq qildingiz. O'shanga nisbatan qandaydir bir javob bo'lsin uchun mutaxassislarimiz mutaxassisliklardan kelib chiqib sizga aniq foydali tavsiyalarni berishyapti. Agarda siz mana shu tavsiyalarga amal qilsangiz, albatta ayollik sha'ningizni oqlagan va yorug' yuz bilan o'sha uyga turmush o'rtog'ingizni oldiga farzandlaringiz bilan qaytgan bo'lasiz. Azizbek ta'kidlaganlaridek, agar siz mana shu ishni hech qanday to'siqlarga qaramasdan amalga oshirib, o'zingizni haqligingizni odamlar orasida avvalo isbotlay olsangiz, bizga qo'ng'iroq qiling. Biz albatta sizni studiyaga taklif qilibmi yoki o'sha yerga boribmi, xullas biz yaxshi bir kayfiyatda mana shuning natijasi sifatida yana ko'rsatuv tayyorlashga tayyormiz. Tushundingizmi? Bilaman, bilmasam aytganingizni qilaman. Kimni yana qanday taklif tavsiyasi bor? O'sha boyagi taklifga qo'shilib, Sitora, sizga aytadigan gapim, ayolni o'zini o'sha haq o'zingizga pok bo'lsangiz, o'zingizga to'g'ri bo'lsangiz, albatta ariza bilan murojaat qiling. Chunki o'zbek ayoli boshqa ayollarga dog' tushadigan holatdagi ishlarni qilishi kerak emas. O'zbek ayoli ibrat bo'ladigan ishlarni qilishi kerak. Uchta farzand katta qilyapsiz, ertaga sovchilikka borasiz. Shu uchun o'zingizni himoya qilishingiz uchun mana huquqshunosimiz aytganlaridek, ikkita masalani siz arizangizda ko'rsatib o'tishingiz kerak, sudga ariza berishingiz kerak va o'zingiz agar haqiqatda haq bo'lsangiz, buni isbotlang. Marhamat, sizda qanday taklif tavsiya? Mani ham taklifim shu, kurashing, haq bo'lsangiz kurashing. Qop ketmasin oxirgacha chala yarim bo'lib. To'g'ri. Endi bir narsa, bir holat yana insonning xayoliga keladi-da, masalan, agar qaynota shariat bo'yicha bu kelinga nomahram bo'lganida men hammani fikriga qo'shilgan bo'lardim. Kechirasiz yo'qmi? Masalan, o'g'li vafot etib ketib, qaynotani turmush o'rtog'i vafot etgan, hovlida kelin bilan yashashga to'g'ri kelgan bitta uy bo'lganligi uchun, uning farzandlari borligi uchun va shu sababdan qancha gap-so'zlarga qop ketgan qaynotalar va kelinlar yo'qmi jamiyatimizda? Aslida o'rtada hech qanaqa holat bo'lmagan, lekin qo'ni-qo'shnilarda shunaqa gap-so'zlar doim aylanadi. Holat shunaqa, to'g'rimi? Masalan, tushunyamiz bu narsani. Agar bu inson nomahram bo'lganda shariatda, o'sha xonadonda turish huquqiga ega bo'lmagan inson bo'lganida men boshqalarning gapiga qo'shilgan bo'lardim. Lekin qiziqki, ota o'rnidagi insonda bu va bu singlimiz go'yoki to'g'ri ma'noda mana yordam beryapti oilasiga, farzandlariga, er moddiy ta'minotga haqli emasdi. Endi mana shu o'ziga yordam berayotgan inson qaynotaga go'yoki masalan, xuddi o'zini uyida yurganidek yurishga imkoniyat berganim uchun afsusaman deyaptilar. Holat bunaqaga aylanib ketishini hatto o'ylab ham ko'rmagandim deyaptilar. Mana shu narsalarni ham esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki baribir o'sha isbotini topmagan narsani baralla gapira olmaymiz jamiyatda. Bu narsani baralla oshkor qila olmaymiz. Mana shunda yaxshi niyat qilinadiki, mana shu singlimizni yuzlari oq bo'lib, yana bir alohida ko'rsatuv qilishlikni va mana shu ko'rsatuvda qatnashishlikni albatta orzu qilib qo'ygan bo'lardik. Eshitdingiz-a? Sitora, eshitdingiz-a? Hammamiz hozir sizni uyga kirishingiz, u yoqda tursin, qaynona qaynotangizni munosabat, qaynisingillaringizni sizga bo'lgan o'sha zo'ravonligi, hech kim hech narsa haqida gapirishni xohlamayapti. Hammamizni, hamma ekspertlarni niyati sizni sha'ningizni oqlanishi. Sizni ayollik nomiga dog' tushurmaganman degan bir holatda qaddingizni g'oz tutib, o'zingizni aybsiz ekanligingizni isbotlashingizni biz xohlayapmiz va bu borada yordam kerak bo'lsa, albatta huquqshunosimizning telefon raqamlarini sizga beramiz va bular beg'araz sizga o'z yordamlarini ko'rsatadilar. Nafaqat bular, xohlagan bir ekspertimizni yordamlari, maslahatlari, yo'l-yo'riqlari kerak bo'lsa, bizga murojaat qiling va telefon raqamlarini oling. Lekin ekspertlarimiz aytganlaridek, orqaga chekinmang. Qandaydir bir kimlarningdir bir qo'y, bo'ldi, to'xta degan gaplari bilan holatga yakun yasamang. Boshqa mavzular, oilaviy boshqa mojarolar bo'lganda balkim shu taklifni bergan bo'lardik. O'zingizni sha'ningiz haqida
Gap ketyaptimi? Albatta oxirigacha boring va sizni nohaq deb turganlar oldida shaningizni oqlang. Maylimi? Va bizga keyin yana albatta qo'ng'iroq qiling, bog'laning, kerak bo'lsa studiyaga keling. Setora, tushundingizmi? Tushundim. Boshqa gapingiz yo'qmi? Xo'p, o'sha aytganingizni qilaman, yana sizga yozaman, deb emasa. Bo'ldi. Juda ham yaxshi. Mana shu maslahatlarga amal qiling va bizga albatta yana qo'ng'iroq qiling. Xo'p, mayli, rahmat. Salomat bo'ling. Muhtaram mutaxassislarimiz bu qadar insonni o'ylantiradigan, qandaydir bir tushunarsiz holatga tushiradigan ko'rsatuv bo'lmaganda, Muhammadxon aka ancha yildan beri doimiy ekspertsiz, to'g'rimi? Mana hozir umumiy xulosalarni men ular bilan aloqada bo'lgan paytda so'rashni xohlamadim. Chunki turli xil gap-so'zlar eshitdik, chindan ham bir emas, to'rtta odam bilan, bir nechta odam bilan bog'landik. Bundoq o'ylab qarasa, buni o'zidan tashqari, Setorani o'zidan tashqari qolgan odamlar qaynonani yoqlab gapirgandek, fikr bildirgandek tuyuldi-da. Nima bo'lganda ham mayli. Endi umumiy ma'noda xulosa nima deb so'rashga ham hayronman hozir jurnalist sifatida. Nimaga umumiy xulosa bildiramiz? Bu voqealikkami? Xulosa masalasida hozir ichimdan juda xohlayapman, juda xohlayapman. Mayli 3 oydan keyindir, mayli 6 oydan keyindir shu sinimiz kelib shu yerda yuzlarini yorug' qilib ketishlar. Studiyada jonli holatda kesildi. Lekin o'shanga qadar masalan biz aytayotgan boyagi hujjatlar haqiqatda ham qo'llarida bo'lsin. Mana shu hujjatlar bilan kelgan holatda studiyada o'zlari qatnashib, yuzlarini yorug' qilib ketishlarini xohlardim. Umid qilamiz biz ham Maqsudniki. Haqiqatan ham men hech qachon bir nima deydi, anu so'z kelmaydigan darajaga hech qachon bormaganman-da. Lekin men shu bugun shunaqa darajaga kelganmanki, hattoki gapirishga so'z topolmayapman. Balkim shu ko'rsatuvni bo'lgani hozir kimni haq, kimni nohaqligida emas gap. Shu ko'rsatuvni chiqqani kerak deb o'ylayapman. Meki bu jamiyatimizga, mayli bu ikkita hozirgi holatni qo'yilik. Agar shu narsa rostdan ham bo'ladigan bo'lsa, bu jamiyatdagi eng xunuk holat. Bizani aynan millatimizga putur etadigan holatda. Dunyo tan olingan bir millatda shunaqa bir jirkanch narsalarning bo'lishi, shunaqa jirkanch bir holatlarning bo'lishi daje shu holatda gapirishga ham til bormayapti-da. Lekin men o'ylaymanki, shu ko'rsatuv qaysidir ma'noda barchaga ibrat bo'ladi. Qaysidir o'sha ko'zi ojiz insonlarning ko'zini ochadi. Qaysidir o'sha farzand bilan kelinni farqiga bormaydigan yoki o'sha farzandlik mehri bilan kelinga bo'ladi boshqa bir mehrni adashtirayotgan noshud insonlarga qandaydir shu bir dars bo'ladi degan umiddaman. Ko'zgu bo'ladi degan umiddaman. Avvalambor bunaqa narsalar, bunaqa holatlar nafaqat bizni ko'rsatuvimizda, millatimizda, yurtimizda bo'lmasin deb. Bo'lmasligini niyat qilib qolaman. Rahmat. Marhamat. Endi mana shu murojaat qilgan singlimizga murojaat qilyapti, o'sha joyda jamiyatni shunga berayotgan munosabatiga Xudoga shukr qilamiz. Odamlar bir-biriga bo'layotgan munosabati be'tibor bo'lmayotganiga Xudoga shukr qilamiz. Opani qo'ng'iroqlardan ma'lum bo'ldi mahalla vakilasini. O'sha ko'cha kuydagi odamlar ham, mahalla ham bizga shu haqda fikr beryapti, deyapti. Shundan Xudoga shukr qilishimiz kerakki, endi imkoni bo'lsa, haqiqatda o'zlariga to'g'ri bo'lsa, baribir oqlash kerak. Hammamiz shu umiddamiz. Marhamat, Muhammadxon aka. Endi mana shu ko'rsatuvni ko'rayotgan bir nuqtada qaynonasini ikki og'iz gapidan xafa bo'lib qolgan kelinlar yoki turmush o'rtog'i bilan ko'p yil yashab kelib turib, o'rtasida ozgina muammo sababidan buni pashadan filiyasiyotgan oilalar va oilaviy arzimas kelishmovchilik sababidan bir-biri bilan dushman, raqib bo'lib turgan insonlar ko'rib turib shukr qilsak arziydigan bir holat ekanligini mana shu ibrat tomoniga burmoqchimiz. Aslida o'ylab qaraydigan bo'lsak, hammamiz bir hayotimizdan xursand bo'lishimiz kerak. Yashab turgan insonlarimizdan, atrofimizdagi muhitda bizni o'rab turgan bir insonlardan shunaqangi bir davrada yashab yurganligimizdan Allohga behad shukr qilishimiz kerak ekanligi ma'nosida men shu o'rinda ibrat yasamoqchiman. Lekin baribir umidim bor. Mana shu holat yaxshi gumon qilaman men doim o'zini ijobiy tomonida yechimini topsin va essiz degan bir holatda
ko'pchiligimiz gapirishimizni men xohlagan bo'lardim. Rahmat. Chunki hammamiz shuni asrashimiz kerak. O'zligimizni asrashimiz kerak. Ayniqsa mana ayollarimizni shonini asrab avaylashimiz kerak. Shu nuqtai nazardan ham bu qiz o'zini agar o'ziga to'g'ri bo'lsa, haq bo'lsa himoya qilishi kerak. Biz ham shuni umid qilamiz. Bizni tomosha qilib turgan tele tomoshabinlar ham shuni umid qilayotgan bo'lsalar ajab emas. Chunki chindan ham bugungi ko'rsatuv boshqacha bo'ldi. Og'irroq bo'ldi. Og'irroq bo'ldi. O'ylantiradigan holatlar, o'ylantiradigan gap-so'zlar ko'p bo'ldi. Biz bog'langan telefon qo'ng'iroq orqali gapirgan insonlar tomonidan sizlarga ham rahmat aytamiz. Vaqtingizni ayamasdan studiyamizga kelganingiz uchun, bildirgan fikr va mulohazalaringiz, taklif va tavsiyalaringiz uchun doimo sog'-salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, ekspertlarimiz ta'kidlaganlaridek, nima deyishga so'z topilmay qoladigan holat ham, vaziyat ham bo'lar ekan. Bugun xuddi ana shunday holatni, vaziyatni kuzatyapmiz. Hamma gap so'zlarini o'zingiz tingladingiz, eshitdingiz, guvohi bo'ldingiz bildirilgan fikrlarga. O'zingiz o'ylang, o'zingiz fikr qiling va so'nggi xulosani o'zingiz chiqaring. Hammalarini fikrlarini taftish qilgan holatda so'nggi xulosani chiqarish o'zingizdan. Maqsadimiz oilalar mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan boysin va bunday jirkanch mavzular hech qachon oilalar mundarijasida bo'lmasin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.